Assalomu alaykum, hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari, qadrli yurtdoshlar. Bugungi siyosiy ma'rifat soatimizda hafta davomida qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarning mazmun-mohiyati, yosh saylovchilarning siyosiy jarayonlardagi ishtiroki, Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining elektron xizmatlari hamda Markaziy Osiyo va Ko'rfaz Arab mamlakatlari kengashi uchrashuvi mavzulari taqdimotchilarimiz tomonidan yoritib beriladi. Siyosiy ma'rifat soati boshida yurtimiz hayoti va xalqaro maydonda sodir bo'lgan muhim voqealar bilan tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston tashabbusi bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari bo'yicha kengashining pandemiyalar davrida yoshlar huquqlari haqidagi birinchi rezolyutsiyasi qabul qilindi. Hujjatning qabul qilinishini Birlashgan Millatlar Tashkilotining Inson huquqlari kengashiga a'zo barcha 47 davlat bir ovozdan qo'llab-quvvatladi. Hujjat davlatlarni yoshlar uchun teng imkoniyatlar yaratishga, pandemiyaning salbiy ta'sirini kamaytirishga va ularning huquq va erkinliklarini ta'minlashga xizmat qiladi. O'zbekistonda Milliy etnosport assotsiatsiyasi tashkil etildi. Mamlakatimizda etnosportni rivojlantirish istiqbollari mavzusida xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Mazkur tadbir O'zbekistonni milliy qadriyatlar orqali kashf eting shiori ostida o'tkazildi. Konferensiyada Butunjahon etnosport konfederatsiyasi raisi Najmiddin Bilol Erdo'g'on ishtirok etdi. Xalqimiz kurash, belbog'li kurash, uloq ko'pkari, turon, boyqo'rg'on, o'zbek jang san'ati, arqon tortish kabi milliy o'yinlar sport turlarining yaratuvchisi hisoblanadi. Etnosport assotsiatsiyasi bu sport turlarining bardavomlik kasb etishiga xizmat qiladi. Yig'ilish davomida mutaxassislarning taklifi bilan Oybek Norimboyev O'zbekiston etnosport assotsiatsiyasi raisi etib tayinlandi. 12 oktyabr kuni Zakovat uchun tarixiy kun bo'ldi. Zakovat grand final musobaqasi yakuniga yetdi. Superfinal o'yinida Xorazm viloyati jamoasi Navoiy jamoasi ustidan g'alaba qozondi va super chempionga aylandi. Zakovat intellektual o'yin faol ishtirokchilaridan bir guruhi mukofotlandi. Intellektual bayram ko'tarinki ruhda nishonlandi. So'roq belgisi. Undov belgisi. So'roq belgisi. Xorazm qoli. Xorazm qoli. O'zbek millatiga
Bu tartibga ko'ra mazkur xarajatlarning 50% davlat byudjeti hisobidan kompensatsiya qilish va ko'lamini kengaytirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar Протезлаш воста.
Xon Sobir qizi yosh Saylov jarayoni Ya'ni bu targ'ibot faollaridan tarkib topgan bo'lib
parlamentlari kelajak Kim bo'lsa, tojik Saudi Arabistoni birlashgan
Yagona savollarga tezkorlik bilan javob xizmatchilari haq-huquqlarini ta'minlash maqsadida arizaga esa tegishli ma'lumotlar ko'rsatilmaganligi sababli o'z Meritokratiya tamoyillari asosida davlat fuqarolik xizmatiga kirishda teng imkoniyat. Kecha orzu. Bugun maqsad. Ertaga yutuq. O'zbekistonda yangi renessansning poydevorini yarat. Hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari, e'tiboringiz uchun rahmat. Siyosiy ma'rifat soati mavzulari bo'yicha takliflaringizni quyidagi elektron pochta manzili orqali yuborishingizni so'raymiz.